Nomer qoldirganman. Bitta shuni qisqa qisqa гудок ilib qo'ysammi, SMS yozib qo'ysammi, bir bola qilib bo'ldi. Gapim bor senga, bo'ldi. Колокольчик ka qo'yaman. Qayta telefon qilmayman. Endi boshlaymiz. Ha? Колокольчик qayerga ketdi, колокольчик? Ko'zingga qara, shumlik qilma, o'zingni xafa qildirib qo'yma. Ayma. Nimaga? Birovlarga o'zingni xafa qildirib qo'yma deyapman. Nimaga emas, shunga. Nima uchun? Keyin bir vaqtim bo'lgan payt kiraman, bo'lmasa личка ga qarab anaqa гудок ilib qo'y. Man bor bir anaqa qilay, katta mashina qilday. Bo'pti, давай, poppi. Esimdan chiqmasin. Bo'pti. Allo. Siz o'shni xonim. Nima kayfiyatingiz yo'q? Kayfiyat bor. Popishgul. Hamma sizni nomingizni so'rayotgan. Popishgul. Bunda колокольчик bor. Колокольчик yuborib ko'ringlar, vibratsiya qiladi. Sizni saytingizdan OPS kiradimi, o'zingiz kirasizmi? Vibratsiya qilinglar endi. Колокольчик. Колокольчик yuborib ko'ringlar. Vibratsiya berami? Колокольчик jo'nat. Vibratsiya berganda bo'shavolmaysanmi? Avval yuborib ko'ringchi. Vibratsiya berganda tashib olmaysanmi ishqilib? Bilmayman. Avval yuborib ko'ringchi. Almaz yuborib zeriktirib yubordingmi? Короче, Almaz yuborib. Akalar, колокольчик yuborib ko'ringlar, vibratsiya qiladi. Vibratsiya. Ana Amudaryoga cho'ktirib olma yangi telefonni yana. Yo'q, ya. Akalar, колокольчик yuborib ko'ringlar, колокольчик yuborsalar vibratsiya qiladi, vibratsiya. Vibratsiya qilsa keyin bu maza qiladi.